Assalomu alaykum va rahmatulloh hammaga. Do'stlar, hozirgi Lacetti yo'tirani batoylarini uchun yopilishini, relaylarini yonishini sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Bu ishlashi qulish holatda ishlaydi. Bu batoylarni ochilib yopilishi uchun ikkita relay qo'yiladi. Mikro relay yoki bo'lmasa oddiy universal relay. Relaylarni simini, ya'ni kirishlarini, sender zamok motorchiklarini ochib yopadigan knopkani simidan olib, cherez relay qilib, minus chiqadiganlik qilib, ikkalasini bitta simga ulab, bakovlarni ochib yopadigan knopkani simiga ulanadi. Lacetti deb turadi, men bu kulrang qora chiziqli sim bakovlarni ochib yopadigan knopkani simi. Bundan minus chiqadi. Bu knopkani bosganimizda relayni ulanishiga kelsak, hozir kontrolka bilan tekshiramiz. Mikro relay. Xo'sh. Manba oyochasi doimiy plus. Bu bagaj knopkasini plusidan olingan. Ikkala relay ham bir xil ulanadi. Mana doimiy plus. Mana bunisi doimiy minus. Bu ham doimiy minus. Mana bu qora simga ulangan. Ko'rishingiz mumkin. Mana bunisi center zamok, ya'ni center zamokga relayga ketayotgan sim knopkadan chiqadi. Relayga kirish qilib ulanadi. Yashil, oq poloskali sim mana bu relayni kirishiga ulangan. Bunisiga esa mana bu oq sim ham knopkadan chiqyapti. Sender zamokga relaysiga borib ulanadi. Bu relayni kirishiga ulanadi bu ham va chiqishi mana bu sim. Uni ham tekshiramiz. Hozir mana kontrolkani uchun plusga uladim va relaylardan chiqayotgan ikkala simni bitta qilingan simga kontrolkani qisqichini uladim. Bu mana knopkani simiga borib ulangan. Mana ishlatib ko'ramiz mana. Minus chiqyapti. Ochsak ham, yopsak ham bundan minus chiqyapti. Xuddi shu holatda ulanadi, eshiydi ulanishlari. Xo'sh. Endi knopkani ham ishlatib ko'ramiz. Zamok ochiq turibdi. Eshik. Qulflash knopkasini bir marta bossak, bakovi yopiladi. Eshik ochish knopkasini bir marta bossak, bakovi ochiladi. Yana bitta narsa, bakovi ochilib yopilish uchun eshik qulflash knopkasini ham 2 marta bossangiz ochilib yopilaveradi. Eshik ochish knopkasini bossangiz ham 2 marta ochilib yopilaveradi. Shu bilan sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Alloh ko'mak qilsin.